Yana bir marta assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, bizning YouTube ijtimoiy tarmog'imizni uzoq yaqindan kuzatib kelatirgan do'stlar, og'alarimiz. Bugungi sizlar reklama qo'yib beradigan mashinamiz hozirgi kunda sotuvda, любой avtosalonda kam qolgan, рабочий, zo'r holatdagi, yillar ham toza Cobalt mashinamizni обзор ini qilib beramiz. Ya'ni sotuvda o'zimizda hozir avtomat Cobaltdan bir danasi bor и boshqa salonlardan рабочий Cobaltlar, ya'ni рабочий deganda nogiz пробег yili masalan 26, 25 emas, yil ham salgina ko'naroq, бюджетный roq variantdagi Cobaltlar kam qolgan. Shuning uchun shuningda boshqa turibmiz. Bu mashinamiz 2024 yili, краска 100% родной. Sizdan video обзор ini boshlashdan har iltimos etib so'rab qolgan narsamiz, videomizga like bosib, bizlarga obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar va kuzatib tursangizlar, sizlar uchun iloji boricha zo'r состояние dagi, arzon narxdagi, iloji boricha aksiyalik mashinalarni qo'yib borishda davom etamiz. Mashinamiz 2024, краска 100% родной, avtomat коробка bo'ladi, 4 tana yumshoq pollar yana ko'rishingiz mumkin. Установка etilgan, orqa aynalar тонировка, yonboshlari LD va лобовой lari солнцезащитный пленка dan urilgan, обшивка lar ham ideal holatda turibdi. 31 ming kilometr masofani bosib o'tgan mashinamiz заводской magnitofonlarida, keyin suv datchik, nima deydi bu, gradus datchiklari, orqa bagajni ichidan knopkalar ham установка etilgan, чехол, linoleum poliklari tashalgan, motorlarına kulish demagan, 31 ming kilometrga 2024 yil, metan gazlar ham yaxshisini установка etilgan. Краска 100% родной, mashina egalaridan ketibdi. Bemalol tekshirtirib ko'rib, проверка ettirib, ma'qul keladigan bo'lsa, xarid eta bosasizlar bo'ladi. И bu mashinamizni naqd pul, kredit, barter variantlar asosida sizlarga shu variantlar ma'qul keladigan bo'lsa, mabodo xarid etib olsangizlar bo'ladi. Endi iloji boricha kredit variantini tavsiya beramiz, sababi o'zlaringizda nasib bo'ladigan bo'lsa, kredit aralashtirmaganlaringiz ma'qulroq. Narxini keladigan bo'lsak, do'stlar, naqd bo'ladigan bo'lsa, 133 million so'm aytib beramiz mashinamizni. Metan, yumshoq balon, чехол, polik, hamma narsalar tayyor. 2024 yil Cobalt uchun, родной Cobalt uchun hozirgi kunda zo'r narx, to'g'risi. Nima deydi, mashinalarni shu salonlarga borib ko'rib, narxlarini, состояние sini ko'rib, solishtirib yurgan брат larimiz uchun hech qanday qimmat emas. Bemalol narxlarni solishtirib yurganlar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib o'tib ketaverasizlar. Xullas, qiziquvchilar, avtoseyr salonimizda kutib qolamiz. Izlab yurganlar bo'ladigan bo'lsa, videoni jo'natib qo'yinglar va bemalol avtoseyr salonimizga kelaverasizlar. Sog' salomat bo'linglar, hammangizni kutib qolamiz.